Alimentga berishimdan oldin ishsiz bo'lgan. Alimentga berganimni bilib, сразу borib ishga kirib kelganda odam. Keyin hozir alimentimni где то yarmi ishsizlik bo'lgan payti bilan hisoblanyaptida. Shuni hozir MIB ijrochisi bilan talashyapti. Yo'q deyapti, mani anaqam oyligiga qaratilishini kutyapman, oyligiga qaratilgandan keyin man o'sha summada to'layman deyapti, 330 000. Undan oldingisi 1,5 milliondan yozilganda. Tupurdim, eshon, tupurdim. Olib kel qog'ozingni, yozib beraman, berdi manga deb. Ko'tingga ham tiqib qo'ygan pulingni. Sani puling bilan man boyam bo'lib ketmayman, sani pulingga qarab ham qolmaganmanda, to'g'risi. Erkak degan nomingga tupurdim. Oyingga aytgan, qizim deb bemalol обращаться qilaversinlar sanga. До свидания, ko'tingga tiqib qo'y. Lekin mana отмен yozib beraman, xuy chiqasan ko'chaga, o'tirasan mana shu Toshkentda. Bir kun shunaqa kun keladi.